ulfatı sıkıydı, uyumuzu alıp gelip oğlum götürürken bu insaftan bulmaydı da böyle ben. Köpçülük kızı yaptı, toy kaç onluğu gel? Onamge kelin kadar yapman. 555 rakamı, çıralı rakam. Hasan Boy kuşu sporçumuz, olimpiyada çempiyonu. Koça uruşunu bilsen UFC'de uruşun mümkün. Lekin koça uruşunu bilsen boksa uruşu olmuyorsan. Çünkü boksta hazır doğru anaysam bu kız. Topşam, juda kıyım bularken oldun oylardık. Ben doğru anaysam bir kıl boksçilik olsa hiç kanak bonus olmayken ben. Birgen kontrakta kol koyup koyganmız. Biz çünmey, ugin kontrakta kol koyganmız ve o sportga kelishdan maqsad pul ishlash, oilaga yaxshi pul olib tarixda birinchi marta juda katta pul qo'yilgan. O'shanda har bir sportchi nima deydi, bizni ichimizdagi nimani otasi yo'qlar tushunadi bo'lmaydi, boshqa hech kim tushunmaydi. Hozirgi birinchi maqsadim to'g'risi oila qurish. Albatta qabul qilaman. Hozir qabul qilardim to'g'risi. Birinchi xayolim, ikki xayolim mana shu yerda ham. Shu mana shu bir yaxshi qiz topib oila qurish, chunki farzand kerak insonga, yoniga umr yo'ldosh kerak. Masalan, bolalarda duh kerak deb o'ylayman. O'lsak, ringda o'laylik deb ringga chiqamiz, to'g'riroq aytsam, shoshilib, bizga o'xshab anaqa bilmagan kontraktga qo'l qo'yib qo'ymaslik kerak deb o'ylayman. Qumor bo'lsa, million dollar bersa ham to'g'riroq aytsam, tushmasman agar bunaqa reklamaga. Kelajakni Plan Baby bilan rejalashtiring. Assalomu alaykum qadrli Sportsuz saytining kuzatuvchilari. Biz saytimizning mana shu kattagina ijodiy jamoasi bilan Serbiyada bo'lib o'tayotgan boks bo'yicha jahon chempionatida qatnashmoqdamiz. Mana shu jahon chempionatini bevosita sizlarga taqdim etmoqdamiz, yoritib boryapmiz, intervyularni tashkil etyapmiz, eksklyuziv ma'lumotlarni qiziqarli ma'lumotlarni sizlarga taqdim etyapmiz. Bugun navbatdagi intervyularimizdan birini sizlarga havola qilamiz. Bizda mehmon bor. Tokio Olimpiadasi chempioni, oltin medal sohibi Bahodir aka Jalolov bugun Sportsuz saytiga eksklyuziv intervyu beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz bilan mana shu Belgradda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Tashrif buyurdingiz, terma jamoa tarkibida yo'qsiz. Mana shu tashrifdan maqsad nima? Avvalambor assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan vatandoshlarimizga. To'g'riroq aytsam, Instagram sahifamda direktlarda juda ham shu haqqi shu mavzuda SMS'lar ko'p kelyapti. Shunchalik xursandman, meni shunchalik qayg'urib, xalqimiz, vatandoshlarimiz qayg'urib nima qiziqayotganiga. Endi bu yerda maqsad kelishdan maqsad shu Umar Kremlov AIB prezidenti taklif buyurdi. Mana shu yerga kelib mehmon sifatida qatnashimni o'shanga ochilish marosimiga mehmon sifatida keldim. Tushunarli. Bizga ham juda ko'plab savollar kelib tushyapti-da, ya'ni Bahodir Jalolov nega jahon chempionatida ishtirok etmayapti? Endi bu bo'yicha mana shu chempionatdan avval tashkil etilgan matbuot anjumanida qisqacha izoh berildi. Keling mana shunga o'zingiz atroflicha to'xtalib o'ting. Nega ishtirok etmayapsiz? Ishtirok etmaganim, to'g'rini aytsam, o'zim sport formasida emas edim. Chunki mana bu olimpiada o'yinlaridan keyin, 2 oydan keyin jahon chempionati mana bo'lyapti, 2 yarim oydan keyin. Men o'ylayman, hech qaysi sportchi yilida 1 marta yoki 2-3 marta sport formasiga tusha olmaydi. Yo 1 marta yoki 2 marta maksimum yaxshi sport formasiga tushishi mumkin. Jahon chempionati kichkina turnir emas. O'shaning uchun tavakkal qilgim kelmadi va mana shu olimpiadagacha juda ko'p mashg'ulotlar bo'ldi. Damsiz mashg'ulotlarimiz bo'ldi. Psixologik ataka dedim, mana bu sportchi olimpiada o'yinlariga borishdan oldin baribir o'ylaydi, nima bo'lar ekan olimpiada o'yinlarida, yo o'sha olimpiada o'yinlarida ham g'alaba qila olarmikanman, yuta olarmikanman degan xayol bilan psixologik ham charchaydi, mana bu nimasi ham charchaydi, har tomonlama sportchi charchab qoladi. O'shaning uchun men bu jahon chempionatida dam olishga nima qildim va professionalda jang qilaman deb o'zimga niyat qilib maqsad qo'ydim. Tushunarli. Mana shu jahon chempionatida sizning o'rningizga Lazizbek Mullajonov ishtirok etyapti. Uning imkoniyatlarini qanday baholaysiz? Lazizbek Mullajonov o'zi hayotda juda ham yaxshi yigit. Men u yigitga u borganidan juda ham xursandman, chunki sportchi mana shu boksni boshlagandan keyin qaysidir yaxshi musobaqada natija ko'rsatib, mana shu sportga nimaga keldim demaslik uchun ham yaxshi natija ko'rsatishga loyiq deb bilaman, chunki u ham mehnat qilyapti biz qatori. Yana men jahon chempionatiga kelsam baribir u qarab qolsa, men o'ylayman olimpiadaga ham, yana jahon chempionatiga ham tushish
bu insofdan bo'lmaydi dedi o'ylayman. O'shaning uchun men u bokschi kelganiga juda ham xursandman va o'ylaymanki, uni tajribali bokschi, oyoqda juda ham yaxshi ishlaydigan bokschilardan biri. O'shaning uchun nima deydi, Xudo xolasa yaxshi natija ko'rsatadi degan umiddaman. Nima bo'lishidan qat'iy men unga muxlislik qilaman, balet qilaman. Men Xudo xolasa chempion bo'lsa, o'zim chempion bo'lganday bo'laman. Chunki meni orqamdan mana shu og'ir vaznda o'zbek bokschilari jahonda tengsiz bo'lib kelaversa, qanaqadir ma'noda men juda ham xursand bo'laman. Chunki biz boshlab bergan yo'lda kimdir davom ettirsa, men o'ylayman, bu menga ham juda ham bir yoqimli desam bo'ladi. Sizning raqiblaringiz AQShlik Richard Torres, Buyuk Britaniyalik Joseph Clark, Qozog'istonlik Kamshibek Konkabayev qatnashmayapti. Bu Lazizbek Mullajonovning imkoniyatlarini oshiradimi? Albatta, Olimpiada sovrindorlari qatnashmayapti bu musobaqada, lekin bu degani kuchsizlar kelgan degani emas, chunki boshqa davlatda ham juda ham kuchli bokschilar bor. Og'ir vazn toifasi Yevropa juda ham kuchli hisoblanadi. Men o'ylayman, bu narsani esdan chiqarish kerak deb o'ylayman Lazizbekka. Chunki baribir har bitta raqibga mensimasdan yaxshi kayfiyatda ringga chiqish kerak, chunki ular ham ringga yutaman deb bu yoqqa jahon chempionat kelgan. Yana nima deydi, o'zi sportga kelishdan maqsad pul ishlash, oilaga yaxshi pul olib borish va vatani bayrog'ini yuqoriga ko'tarish hisoblanadi. Ular ham bu musobaqada tarixda birinchi marta juda katta pul qo'yilgan. O'shaning uchun har bir sportchi yutaman deb ringga chiqishadi. Nima deydi, ikki barobar ko'proq mehnat qilishgan hozir hamma sportchi. O'shaning uchun men unga bitta narsani nima qilaman, hurmat qilib raqibni chiqsa albatta Xudo xolasa chempion bo'ladi. Bahodir aka, bilasizmi, siz bilan intervyu tashkil qilishdan avval biz o'sha Bahodir Jalolovga savollar deb murojaat qildik. O'zimiz jurnalistlarimiz, Sport Suz sayt jurnalistlari, muxlislarga juda ko'plab savollar kelib tushdi-da. Sizning faoliyatingiz, hayotingizga oid savollar ham juda ko'plab. Shuning uchun keling, faqat faoliyatingiz bo'lmasin-da, aralashtirib beraylik. Hayotingiz, faoliyatingiz. Xo'p, bir qiziq savol bor bizda. Sport olamida yulduzli juftliklar paydo bo'lyapti. Bekzod Abdurahmonov va Nigora Tursunqulova to'yi va boshqa sportchilarimizning to'ylari. Siz bilan ham shunday bo'lishi mumkinmi? Umuman olganda, ya'ni ko'pchilik qiziqyapti to'y qachonligiga. Endi Alloh biladi. Endi Xudo xolasa niyat qilganmiz, uylanish. Hozir shu nima deb poyskda deydiki, qisqarishda poyskdamiz. Lekin to'g'rirog'ini aytsam, hech qachon sportchiga uylanaman deb niyat qilmaganman oldindan. Chunki men bitta o'g'ilman, onam yolg'iz. Mani onam yonida sherik kerak, yonida dalda bo'ladigan qiz kerak. O'shaning uchun sportchi, agar sportchi bo'lganida men bilan zborga yuradi, uyda nima deydi, onamga qarashadigan qiz kerak menga, yoki sport bilan shug'ullanadigan yoki ko'chada yuradigan qiz kerak emas, onamni yonida o'tiradigan qiz kerak. O'shaning uchun hech qachon sportchiga uylanaman deb niyat ham qilmaganman. Poyisk to'xtadimi? Yo'q, hali endi davom etyapti. Xudo xolasa endi inshaalloh Alloh peshonamizga yozgani bo'ladi. Endi nima deydi, baribir odam o'ziga mos juft halolni topish kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun bu narsaga shoshilib bo'lmaydi, chunki umringizni yarimidan ko'pi o'sha ayol bilan birga o'tadi, yoki o'sha sizni farz, men o'zimga ayol emas, farzandlarimga ona, onamga kelin qidiryapman. O'sha nima deydi, o'shaning uchun yaxshi qiz topishga harakat qilyapman inshaalloh. Hozir to'g'rirog'ini aytsam, bu qiz topish ham juda qiyin bo'lar ekan. Oldin o'ylardik, uylansam ha, Xiliboyga uylanib ketaman, qiz ko'p u bu deb o'ylardim, lekin unaqa emas ekan. Haqiqatan ham juda ham qiyin bo'lar ekan qiz topish. Xo'p, demak, Tahoyiga bunaqa chiroyli raqamni tanlash g'oyasi qayerdan paydo bo'ldi? Nega aynan 555? Endi 555 raqami chiroyli raqam, hammasi 5 degani. Endi yoshligimizda ham darslarda o'qiganimizda 5 olsak uydagilarga bor maqtanganmiz. O'shaning uchun nimagadir shu raqam yaqinlarimiz bilan nima qilib shu raqam juda ham yoqqani uchun shu raqamni oldik. Mana jahon chempionatida qatnashmayapsiz. Bu degani havaskor boksdagi faoliyatingiz yakunlandimi? Ya'ni bor e'tiboringizni bundan buyog'iga professional boksga qaratasizmi? Yo'q, jahon chempionati bu havaskor boks, jahon chempionatiga tushmaganim havaskor boks yakunlandi degani emas. Xudo xolasa balkim Toshkentda bo'ladigan jahon chempionatlari bor, olimpiada o'yinlari bor Fransiyada. Nima deydi, ana u
baribir inson oldinda hech narsani aytib bo'lmas ekan. Chunki hech narsa deb bo'lmaydi, chunki balki men yana havaskor boksga qaytishim mumkin yoki polni professionalga o'tib ketishim mumkin, buni Alloh biladi. Lekin biz mehnat qilamiz, o'sha vaqt soat ko'rsatadi deb o'ylayman. Lekin men birdaniga havaskordan ketdim degani emas bu. Mana sizning nazdingizda mana shu jahon chempionatidagi yulduzli terma jamoa qaysi? Men uchun faqat O'zbekiston. Boshqasi emas. Xo'p, unda ayting, ayni paytdagi havaskor boksdagi eng kuchli terma jamoani o'rin bilan aytib bering. 3 tasini. 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin qolib. 1-chi O'zbekiston. Hop. 2 Kuba, 3 Rossiya. 4 Qozog'iston. 4 Qozog'iston. Endi Rossiya, Qozog'iston men o'ylayman kuchli hisoblanadi. Endi ular mana shu 4 ta komanda eng kuchli hisoblanadi. Endi ularni o'rin bilan aytish nojo'ya deb, anaqa noto'g'ri deb o'ylayman, chunki har birta komandada kuchli bokschilari bor. O'sha Rossiyada bo'lib o'tgan jahon chempionatidagi natijani takrorlash uchun hozirgi terma jamoaning salohiyati yetadimi? Undan ham ortig'iga yetadi albatta, chunki hozir bu yerda olimpiya chempionlari tushyapti. O'zbekistonni yulduz bokschilari ishtirok etyapti desam bo'ladi. Xudo xolasa shu murabbiylarimiz ham to'g'ri tanlov qilgan inshaalloh. Xudo xolasa hammasi Allohdan. Bu sportda jang bo'lishidan oldin hech narsani aytib bo'lmaydi. Chunki bitta udar boksda ko'p narsani hal qilib qo'yadi. O'shaning uchun men hech qachon boksda u yutadi, bu yutadi oldinni ayta olmayman. Bir necha yillik tanaffusdan so'ng Hasanboy Do'smatov mana terma jamoaga qaytdi. Lekin buni qarangki, qura unga qiyin raqiblarni to'g'irlab qo'ydi. Uni imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Dastlabki raundning o'zidanoq jiddiy raqiblarga duch kelyapti. Albatta, kuchli raqiblarga to'g'ri kelyapti. Men endi Hasanboy ancha vaqt havaskor boksga tushmadi. Baribir u qanaqadir bilinishi mumkin, lekin bir narsani bilishimiz kerak. Hasanboy kuchsiz sportchi emas, olimpiada chempioni. Olimpiadaning eng yaxshi bokschisi hisoblanadi. O'shaning uchun Hasanboydan boshqa sportchilarga qaraganda ko'p narsani kutishimiz mumkin, chunki u kutilmaganda chiqib keladigan bokschilardan biri hisoblanadi, chunki biz u bilan necha yildan beri birgamiz. Mana shu olimpiadalarda ham u kuchli bokschilarni yutib, mana shu olimpiada chempioni bo'lgan. Mana Shahram G'iyosov ham havaskor bokschilar o'rtasidagi jahon chempionatida qatnashyapti. Bu ishtirok uni o'ziga foydami yoki terma jamoaga? Endi agar g'olib bo'lsa terma jamoaga ham o'ziga ham foyda. Xudo xolasa. Endi nima deydi? Shahram G'iyosov ham 2017-yil jahon chempioni hisoblanadi. Juda kuchli bokschi hisoblanadi. Bu ma'lumki raqibi bilan ham to'qnash kelishgan oldin ham bir-birini yaxshi bilishadi. Mana shu endi hozir oldinni aytib qo'yaman, Qozog'istonlik chiqadi, Qozog'istonga yana bitta jang o'tkazadi va Shahramga to'g'ri keladi. Xudo xolasa Shahram biz nima deydi? Biz faqat duo qilamiz, Shahram G'iyosov chempion bo'lib yutishini, hamma sportchilarimiz yutishini xohlaymiz. Professional boksda AQShlik promotor Ludi Bella bilan hamkorlik qilasiz. Bundan keyin ham bu odam bilan faoliyatingiz davom etadimi? Ya'ni olimpiada chempioni bo'lganingizdan keyin sizga boshqa nufuzli promotorlik kompaniyalardan takliflar tushyaptimi? Endi mani promotorim borligi uchun barcha promotorlar baribir buni kontraktga bor deb unaqa baribir ana qiziqish bildirmaydi, chunki qiziqish bildirgani ham promotorligim bir borligini bilib o'sha orqaga chekinishyapti. Hozir bu bilan davom ettiraman. Mana shu olimpiada o'yinlaridan keyin yangi kontraktga qo'l qo'yish niyatdamiz, xudo xolasa. Endi Allohdan hammasi to'g'ri aytsam, inshaalloh yaxshi bo'lishi kerak professional kontraktimiz ham, buni Allohdan so'rayapmiz. Chunki ancha yildan beri unaqa kontraktim zo'r deb ayta olmayman, men bu narsani hech kimdan yashirmayman. Chunki zo'r shovli ham berishmayapti menga, nima ham berishmadi. Endi balkim olimpiada chempioni bo'lganimdan keyin xudo berib yaxshi bo'lib qolar, xudo xolasa. Mana shu shartnoma deyapsiz-ku, shartnomadagi raqamlar, aytaylik gonorarlar va hokazolar haqida ma'lumot bera olasizmi? Men to'g'rirog'ini aytsam, bir xil bokschilarga o'xshab hech qanaqa bonus olmaganman. Unaqa katta pulga jang qilmaganman. Mana shuni ayta olaman, juda kam pulga jang qilganman. Endi xudo xolasa mana shu olimpiadadagi agar katta gonorar oladigan bo'lsam, albatta hammaga aytaman, bu narsa buni yashiradigan joyim ham yo'q, birovdan sir saqlaydigan joyim ham yo'q.
Nega unda bu promotorlik kompaniyasi bilan faoliyat olib borasiz? Endi o'sha paytda biz professionalni sal tushunmaganmiz. Aniq kontraktda bergan kontraktga qo'l qo'yib qo'yganmiz. Biz tushunmay unga kontraktga qo'l qo'yganmiz va u kontraktda ko'plab ularga nima ularga foydasi keladigan narsalar ko'p bo'lgan ekan. Biz o'ylagandik bu kontrakt 3 yilda tugaydi deb o'ylagandik, lekin u yerda plus degan joylari bor. Endi mana shu yangi professionalga o'tadigan bokschilarga bir maslahatim, hech qachon shoshilmanglar. Çünkü shoshilib bizga o'xshab anaqa bilmagan kontraktga qo'l qo'ymaslik kerak deb o'ylayman. Ha, demak, bundan ko'rinib turibdiki, yana faoliyatingiz davom etadi. Albatta davom etadi, xolos. Tushunarli. Shahram G'iyosovni mana masterclass o'tish uchun Turkiyaga taklif qilishadi. Sizda ham mana chempion bo'lganingizdan keyin shunaqa chorlovlar bo'lyaptimi? Qaysi davlatlardan misol uchun? Yo'q, endi ko'p bo'lyapti. Rossiyalardan, ko'p joylardan takliflar bo'ladi. Endi to'g'riroq aytsam, birinchi ona vatanda master class qilish kerak, keyin boshqa davlatga chiqsa bo'ladi. Hali o'zimni vatanimda qilganim yo'q. Birinchi agar vatanimda qilsam, keyin balkim boshqa davlatda qilishim mumkin. Sizga ishonmagan insonlar ko'p bo'lganini avvalgi intervyuda aytgan ekansiz. Hozir u insonlar bilan ko'rishganingizda ichingizdan nima o'tadi? Hali ko'rishmadim, lekin shu insonlar bilan. Chunki menga ishonmagan insonlar bilan hali ko'rishmadim. Endi bilmadim, balkim ko'rishsam, inson unutuvchi hisoblanadi. Balkim menga g'arazligi bor insonlarni ham qanaqadir ma'noda bar esimdan chiqarganman. Ularga nima deydi? Biz oddiy bir bandamiz, biz kechiruvchimiz. Biz gina saqlashga bir narsaga hech kim emasmiz, unaq gina saqlaydigan, nima qiladigan. O'shaning uchun kim bizni oldimizdan chiqsa, kim yaxshimi, do'stmi, dushmanmi, baribir unga yaxshi muomalada bo'lamiz. Chunki nima deydi, bu mehnatga qanaqadir ularni ham sabab bo'lishi mumkin. Ular bizga negativ fikr bildirib, nima qilganiga bizga motivatsiya bo'lib, biz g'olib bo'lgan bo'lishimiz mumkin. O'shaning uchun men ularni ham, ularga ham rahmat aytaman. Chunki shunaqa tanqid qilganiga, chunki tanqid qilgan, qilingan kishi agar o'zida kuch topa olsa, albatta tanqidga qarshi mehnat qiladi. U mehnatining natijasini ringda ko'radi deb o'ylayman. O'sha insonlar kim? Bokschilarmi, murabbiylarmi yoki boshqa soha vakillari? Sir bo'lib qolaqolsin. Bir vaqtlar Tyson Fury bilan o'rtangizda o'ziga xos yozishmalar bo'lgan ekan. Hozir ham mana shu muloqot davom etadimi? Yo'q, u muloqotda men o'zim qatnashmaganman. U muloqotda faqat shu meni promotorim bilan Tyson Fury va WBO prezidenti qatnashgan. Endi nima qilishgan? Hozir endi Twitter sahifamda bir-birimizga obunachimiz Tyson Fury bilan balkim tabriklab turaman. Bir-birimizni shunaqa iliq muomalada bo'lib turamiz, lekin endi u hozirgi davrda boksning qiroli hisoblanadi. To'g'ri tan olish kerak. Boksdagi eng kuchli bokschilardan biri hisoblanadi. Endi xudo xolasa biz ham shularni darajasiga yetish uchun mehnat qilyapmiz. Men albatta hurmat qilaman unaqa kuchli bokschilarni. Og'ir vazn toifasida UFC chempioni Francis Ngannou professional boksda jang qilishni juda ham istayapti. Agar u bilan jang qilinadigan bo'lsa, siz buni qabul qilasizmi? Albatta qabul qilaman. Hozir qabul qilardim, to'g'risi. Uni boksdagi imkoniyatlari qanaqa baholaysiz? Endi buni bokschi tushunadi balkim, lekin UFC boksga o'tib jang qilsa, men o'ylayman, mana shu O'zbekiston 3-chi raqamli bokschi ham любой UFC chempionini boksda uradi deb o'ylayman. Chunki boks klassiki, masalan, ko'cha urushini bilsang UFCda urishing mumkin, lekin ko'cha urushini bilsang boksda urisha olmaysan, chunki boksda aql kerak, texnika kerak birinchi o'rinda. O'shaning uchun boksda texnikasi kuchli sportchilar chempion bo'ladi deb o'ylayman. O'sha meni Tyson Fury bilan chiqaman deb shunaqa gap bo'ldi, endi internet sahifalarida o'qidim. Men to'g'risi kuldim bu narsaga. Endi bu hammasi pul uchunligini ko'r odam ham bilib turibdi. Hamma narsa pul uchun bo'layotganini. O'shaning uchun men o'ylayman, agar jang bo'ladigan bo'lsa, ikkalasi o'rtasida agar show qilishmasa, 1-2 raund Tyson Furyga qitadi deb o'ylayman. Chunki UFC boshqa soha. Agar balkim Tyson Fury UFCda urishsa, u uradi UFCda, lekin boksga chiqsa, boks baribir juda qiyin sport turi hisoblanadi. Hayotda kimga nimani isbotlash siz uchun eng muhimi? Hayotda bir narsani
isbotlash uchun bu hayotga kelmaganmiz birinchidan. O'shaning uchun men birovga kimligimni yoki qanaqaligimni isbotlashim kerak emas. Bizni qanaqaligimizni qalbimizni Alloh bilsa, shuni o'zi kifoya deb bilaman. Nima deb o'ylaysiz? Havaskor boksdagi barcha natijalarga erishib bo'ldim deb o'ylaysizmi? Havaskor boksdagi bitta yutmagan musobaqam aziyatsiz kelib qolgan chunki bizni vaznimiz yo'qligi uchun. Olimpiada oltin medalini qo'lga kiritganingizdan so'ng dadangiz bilan 30 soniya so'zlashish imkoni bo'lganda ularga nima degan bo'lardingiz? Endi nima deydi, shu olimpiada o'yinlarida ham mana shu har bitta musobaqamda ko'zimdan yosh chiqadi. Bu narsa ko'pi otamni eslaganimdan bo'ladi. Endi agar qanida shu nima bo'lsa, lekin uni iloji yo'q. Nima deydi, mana shu xonaga kirib ham to'g'risi shu o'zim adelni qolib to'g'risi o'zimni mana shu o'zim nima deydi, qanaqadir ma'noda bir gaplashaman desa ham bo'ladi. Mana shu agar qanida otam shu yutuqlarimni ko'rsa, kechagina shu akamiz bilan, Tushunmir Shoh degan akamiz bilan gaplashib turdik shu mavzuda. Uni ham otalari olamdan o'tib qolgan. Ikkalamizni dardimiz bir, lekin deydi, u aytyapti, menga savol beryapti. Sani tushunaman. Oddiy bir kichkina bir man deydi, tadbir oddiy bir ishda ishlayman federatsiyada, lekin o'sha g'alabamni, bir oddiy kichik yutug'imni otam ko'rishini xohlayman. Sen buncha yutug'da yutding, qanaqa bo'ladi sanda deydi-da. Endi uni nima deydi, bizni ichimizdagi nimani otasi yo'qlar tushunadi deb o'ylayman, boshqa hech kim tushunmaydi. Yillar o'tib, nevaralaringizga bugungi hayotingizdagi qaysi voqeani faxr bilan aytib bergan bo'lardingiz? Nevaralarimga endi nima deydi, sportchi albatta mana shu farzandlarini, nabiralarini, masalan sportchi odam o'z farzandini, nabirasini sportchi bo'lishini juda ham xohlaydi. Men albatta imni bokschi bo'lishini bitta bokschi bo'lishini xohlamayman. Boshqa sport kasbiga bo'lsin, boshqa sportchi bo'lsin, men sportchi bo'lishini juda ham xohlardim. Farzandlarimni qaysidirni kasbiga bo'lsin, sportga sport tanlashini xohlardim. Agar bo'lsa mana shu nima deydi, olimpiada o'yinlarini misol qilardim, jahon chempionatini misol qilardim. Mana shu yurtboshimiz bilan ko'rishdim, uni misol qilardim. Mavliman, alhamdulillah, Alloh shukrlarga yetkazdi. Shu sportchi, men yoshligimda to'g'rirog'ini aytsam, ko'pchilik aytardi, hali mana shu endi boks boshlaganimni xudo xolisa mehnat qilsang, seni butun internet sahifasida seni absujdat qilishadi. Mana shu bu paytda endi YouTube nima bo'lmasdi, Instagram bo'lmasdi, mana shu Google sahifasida shu mana seni sarlavhalaring bo'ladi desa, to'g'rirog'ini aytsam, ishonmaganman men hech qanaqa u narsaga ishonmaganman, chunki mana shu akalarimiz, sen xudo xolisa chempion bo'lsang, butun seni dunyo biladi, hamma kelib rasmga tushadi deyishardi-da. Xuddi menga tushdek ko'ringanda bu narsa. Lekin odam harakat qilib, mehnat qilsa, albatta bu narsa bo'lar ekan. Chunki mana xudoga shukr, kim nima qilsa, ko'chada ko'rsa, tanib rasmga tushadi, nima qilishadi. Men bundan juda ham xursandman. Mana shu bu tuyg'u, men o'ylayman, anaqa oldingi hayotim, oldin mana shu chempion bo'lishimdan oldingi hayotimni o'ylayman va hozirgini o'ylayman. Allohga shukr, bundan katta baxt bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Sportchi uchun, nima uchun? Mana shu sport, biz yoshligimizda bitta narsani niyat qilamiz sportchilar. Bir xil sportchilar bor, balkim endi ularni xayoli boshqadir. Aytadi, men olimpiada o'yinlarini niyat qilmaganman, o'qimaganman deydi. Lekin men o'ylayman, 99 emas, 110% sportchi birinchi yoshligidan boshlagan niyati olimpiada chempioni bo'laman deb boshlaydi. Men ham shunaqa deb boshlaganman. Olimpiadada chempion bo'laman deb boshlaganman sportni. Men to'g'rirog'ini aytsam, olimpiadadan keyin olimpiada chempioni bo'lganimda o'zimga tushdek ko'ringan bu narsa. Olimpiyik chempion bo'ldim. Bu chunki biz olimpiada chempionlarini havas qilib, olimpiadada kumush, bronza olgan sportchilarni orqasidan havas qilib boksni boshlaganmiz. Lekin men o'zim olimpiada chempioni bo'ldim. Bu menga tushdek ko'ringan. Buning uchun Allohga hamd aytamiz. Naslingiz davomchisi zurriyodingiz haqida orzu qilyapsizmi? Siz farzandli bo'lishdan oldin organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallarga boyitish haqida o'ylab ko'rdingizmi? Sizga spiralin va mamulin kompleks preparatlari orzuingizdagi farzandingiz tug'ilishini yaqinlashtiradi. Mamulin va spiralin tarkibiy qismi nafaqat ayol va erkak jinsiy a'zolarini faoliyatini faollashtiradi. U butun inson tanasini ish faoliyatini yaxshilaydi. Spiralin
spermatozoidlarning harakatchanligini, foiz miqdorini oshiradi va nuqsonli bo'lishni kamaytirib, farzandli bo'lishingiz ehtimolini oshiradi. Mammulin ayol organizmini homiladorlikka va homiladorlik davrini oson kechishiga, tug'ruq davri asoratsiz kechib, sog'lom bola tug'ilishiga sharoit yaratishga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun planbaby.uz saytidan ro'yxatdan o'ting va sizga malakali mutaxassislar javob beradi. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. 71 kod bilan 200-08-05 mahsulot sertifikatlangan. Qanaqa reklamada tushishni xohlamaysiz? Alhamdulillah, mana shu odamlarga zarari tegadigan, qumor bo'lsa, million dollar bersa ham to'g'riroqni aytsam tushmasdim agar bunaqa reklamaga, chunki juda ko'p takliflar tushgan bu mana shu qanaqadir bookmakerski roliklardan, reklamalardan to'g'riroqni aytsam umuman tushmaganman, tushmayman ham bundan keyin. Avvalo Xudo yo'limizni adashtirmasin. Bunaqa reklamada tushish niyatimiz yo'q. Endi inson katta gapirish kerak emas bunaqa narsaga, lekin inshaalloh harakat qilamiz bunaqa reklamaga tushmaslikka va mana shu insonga zarari tegmaydigan narsada reklama tushishga harakat qilaman. Mana har bir odamni o'zi oldiga qo'ygan maqsadi bo'ladi. Sizni ham avvalgi intervyularda, umuman uchrashuvlarda aytib o'tasiz, olimpiada chempion bo'lishni maqsad qilganman degansiz. Mana olimpiada chempioni bo'ldingiz. Endi qalbingiz bo'shab qolmadimi maqsadga erishgandan keyin? Yo'q, endi bu olimpiadadan oldingi maqsad bo'lgan. Endi avvalo sport o'z yo'liga. Men inshaalloh onamni haj safarlariga olib borishni niyat qilganman inshaalloh. Keyin hozirgi birinchi maqsadim to'g'risi oila qurish. Chunki yoshim ham uje 27 ga to'lganman. Birinchi xayolim, ikki xayolim mana shu yerda ham shu mana shu bir yaxshi qiz topib oila qurish. Chunki farzand kerak insonga, yoniga umr yo'ldosh kerak. Masalan, biz uzoq safarda bo'lsak, onam hozir yolg'iz, oldiga bir sherik kerak. O'shanaqa bir yaxshi qiz topish niyatida men Xudo xolasa. Mana Serbiyada ham ko'p ekan variantlar. Bahodir aka, savolni eng qiyini. Oxirgi ikkita savol. Faoliyatingizni futboldan boshlagansiz. Umuman shundan kelib chiqib, futbolimizni ayni paytdagi holatini qanaqa baholaysiz va biz jahon chempionatiga nega chiqa olmayapmiz? Shu savol o'zimni ham qiynaydi, chunki men o'zim futbolni juda ham yaxshi ko'raman. Futbol nima deydi, meni ikkinchi sportim desa ham bo'ladi, chunki mana shu oldin yoshligimda O'zbekiston terma jamoasi o'ynasa, bitta o'yin qoldirib qo'ysam, ad bilmasdan uxlolmay chiqardim, to'g'ri yig'lab chiqardim shu o'yinni nima qoldirdim deb. Shunaqa yaxshi ko'rardim futbol ko'rishni, yo futbolchi bo'lganman ko'zi. Men o'ylayman, futbolimizni mana shu yoshlardan boshlash kerak deb o'ylayman. Mana shu akademiyadan mana bu yaxshi bir sportchilarni olib, balkim legioner qilib qaysidir davlat klublariga jo'natish kerakmi deb o'ylayman. Lekin to'g'riroqni aytsam, bu narsaga hech narsa deya olmayman. Bizda O'zbekistonda sharoit hamma davlat, ko'p davlatlardan yaxshiroq deb o'ylayman. Imni boksda ham yaxshi, lekin boksdan ko'ra 2 barobar futbolda kuchliroq sharoit deb o'ylayman. Chunki e'tibor ham kuchliroq. Mana shu prezidentimiz ham juda ham yaxshi ko'radilar futbolni. Yurtboshimiz ham o'zlari nima qilishlardi. Agar men o'ylayman, agar bular harakat qilib jahon chempionatiga chiqsa, bilmadim. Asosiysi bolalarda duh kerak deb o'ylayman. Asosiysi xarakter kerak deb o'ylayman. Agar bolalarda xarakter bo'lib duh bo'lsa, men o'ylayman albatta yutishadi. Birinchi o'rinda men sportda aytaman, xarakter kerak. Agar sportchini o'zida bo'lmasa, hech kim hech narsa qila olmaydi. Bolalar agar xarakter bilan chiqamiz, vatan tuyg'usi bo'lsa, men o'ylayman eng vatan tuyg'usi mana shu yakka kurash sportlarimizda sportchilarda yat vatan tuyg'usi juda ham kuchli deb o'ylayman. Ayniqsa mana bokschilarimizda bilamiz. Mana shu o'lsak ringda o'laylik deb ringga chiqamiz, to'g'riroqni aytsam. Lekin u futbolda o'lish yo'q-ku, yoki masalan boksda hamma narsa bo'lishi mumkin. To'g'riroqni aytsam, boksda udar olasiz o'zingizga. Vallini juda ham kuchli bo'ladi. Men futbolda agar men futbolchi, boksdan futbolchi, futbol sohasi agar qo'limdan kelganda tushardim, hech qanaqa vallini bo'lmasdi menda. Chunki u yerda bir urush yo'q, nima yo'q. O'shanda ham sport nima sinib qolishyapti-da kuchli komandalar bilan chiqqan futbolchilarimiz. Agar o'shalar o'ziga ishonib, o'ziga harakat qilishsa, nimaga kuchli futbolchilarimiz bor. Masalan, Yevropalarda o'ynashyapti. Mana shu Osiyoning eng kuchli klublarida o'ynashyapti. Nimaga u yoqlarda yaxshi o'ynashyapti? Terma jamoaga kelgandan keyin ularning o'yini chiqishmayapti. Aqllik bilan mehnat qilib, mana shu
vatan duygusu bo'lsa albatta yutardi deb o'ylayman. Chunki nima deydi? Futbolchi futbolda endi to'g'ri o'ynasam eng baza sport futbol deb o'ylayman. Futbolda o'yin u. Futbolda o'ynash, masalan boksda 5 ta 6 ta bo'lgandan keyin to'g'ri o'ynasam boksga sal bo'lsa ham anaqa bezish bo'ladi-da. Sal odam boksdan dam olmasa, boks tushkisi kelmay qolishi mumkin. Lekin futbolda unaqa bo'lmaydi. Qancha ko'p futbol o'ynasangiz, o'ynagingiz kelaveradi. O'shaning uchun men o'ylayman, shu sportchilarimizga ozgina ishtiyoq, ozgina nima deydi, vatan tuyg'usi, patriotizm deydim, ana shu narsa bo'lsa albatta yutadi deb o'ylayman. Xudo xohlasa endi bor, ayrim ko'p futbolchilarimizda bor shu narsa. Lekin ayrimlariga shu narsa yetmayapti. Agar hammasi bir bo'lib ana shu narsaga e'tibor qaratsa, albatta jahon chempionatiga chiqamiz. Chunki borki, mehnat qilgan, harakat qilganga Alloh beradi. Chunki bizda kuchli futbolchilar juda ham ko'p. Mana shu futbol boksdan boksga kelmasingizdan avval mana futbolga kelgansiz, faoliyatingizni futboldan boshlagansiz-ku. Futbolda qolganingizda futbolni o'zgartira olarmidingiz? Endi bilmadim, to'g'rirog'ini aytsam, endi bu men jamoaviy sportlik uchun meni qo'limda emas bu narsa, chunki men balkim futbolda bo'lganimda, balkim lekin endi avvalo xudo futbolchi bo'lganimda, chunki men o'zimni maqtamayman, futbolda ham juda ham yaxshi o'ynaganman deb aytaman, chunki mana shu murabbiylarim ham bilishadi buni, futboldagi murabbiylarim mana shu ko'p nimalarda ham mana shu Toshkent shu Toshkent akademiyalaridan, Qashqadaryo akademiyalaridan menga takliflar bo'lgan o'sha paytlar, lekin meni rahmatli otam futbolchi bo'lishimni umuman xohlamagan. Otamnida men boks sport turini tanlaganman. Otam xohlagan shu boks sport turini tanlashimga, lekin men otamdan roziman shu menga to'g'ri yo'l ko'rsatganlariga. Nega futbolni xohlamaganlar? Endi bilmadim, otam sal kurashchi bo'lganlar, o'zlari sal anaqa nima deydi, derskiroq odam bo'lganligi uchun unaqa futbol o'zlari ham o'ynamagan, o'zlari ham ko'rmagan futbolni. Lekin mana shu mana shu 3 yoshligimda ham, yoshligimda bolalik nimaligimda kichkina 3 yosh bo'lganman, eslay olmayman, onam aytadilar, shu dadam rahmatli dadam ham aytardi. Mana shu Rufat Rizqiyevni uyimizga olib kelib, og'zimga tupurtirgan, xudo xohlasa sizda chempion bo'lsin deb irim nima bo'ladi-ku, o'sha narsani qilishganlar. Keyin o'sha jahon chempioni bo'lganimdan keyin Rufat Rizqiyevni oldiga borib, shu narsani eslatdim. Bir yaqin qarindoshlari bor edi, o'sha bilan olib kelishgandi. O'sha narsani esladilar, borganman deb esladilar, uylaringa borganman deb esladilar. Nima deydi? Qaysidir ma'noda otam shu meni bokschi bo'lishimni niyat qilgan, lekin o'zlari to'g'ri o'ynasam ko'rolmadilar bu narsani, o'sha menga armon bo'lib qoldi. Bahodir aka, sizga ko'plab savollar keladi, ko'plab savollar beriladi jurnalistlar tomonidan, lekin siz jurnalistdan qanaqa savolni kutasiz, sizga hali berilmagan? Jurnalistdan berilmagan savol. Mana shu savolni bersa bir maza qilib javob berardim degan ma'noda-da. Yoki hali hech duch kelmagan savolingizmi? Hech duch kelmagan savolim. Bilmadim. Olmadim lekin. Chunki jurnalistlar bilmadim, hamma savollarni topib berishadi. Meni ichimdagi masalan bor narsani aytadi. Men masalan unaqa nima deydi, o'zimni ichimda yotgan birorta o'zimni qiynaydigan yoki savolim yo'q-da. Alhamdulillah sog'miz, salomatmiz. Shunisiga shukr qilib yashaymiz. Unaqa ichimda unaqa o'ylaydigan narsam ham yo'q deb o'ylayman. Qadrli Sportsuz saytining kuzatuvchilari, mana shu bizning safarimiz homiysi Doraline hamda Plan Baby kompaniyasi. Bu kompaniya bizga o'z sovg'alarini taqdim etganlar, ya'ni sportchilarga sovg'alarini berib qo'yishimizni. Bahodir aka, sizga ham mana shu Plan Baby tomonidan taqdim etilgan sovg'ani beramiz va mana shuni esdalik uchun suratga tushirib qo'yishlarini so'rab qolardik. Bahodir aka, o'z navbatida bizga vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Sizga mana shu kelgusi faoliyatingizda ham omad va zafarlar tilab qolamiz. Doim shoh supani eng yuqorisida bo'lib yuring. Rahmat. Qadrli do'stlar, mana Bahodir aka Jalol bilan tashkil etilgan intervyumiz ham yakunlandi. Ularga omad tilaymiz.
Bizni kuzatishda davom eting, yana Belgrad shahridan mana shunday eksklyuziv intervyularni sizlarga taqdim etishda biz ham davom etamiz. Xayr, omon bo'ling. Buni ulab yuboramiz.